Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shahrida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 78-sessiyasi doirasida tashkilotning iqtisodiy va ijtimoiy kengashi a'zoligi uchun saylov bo'lib o'tdi. E'tiborlisi, O'zbekiston ko'pchilik ovoz bilan o'z tarixida ilk bor ushbu kengash a'zosiga aylandi. Uzbekistan. I congratulate those states which have just been elected members of the Economic and Social Council. Birlashgan Millatlar tashkilotining iqtisodiy va ijtimoiy kengashi hisoblangan ECOSOC barqaror rivojlanishning barcha 3 yo'nalishi, iqtisodiy, ijtimoiy va ekologik jihatdan rag'batlantirishga qaratilgan sa'y-harakatlarning markazida turadi va tizimdagi tashkilotlarning bu boradagi faoliyatini muvofiqlashtirish uchun mas'ul bo'lgan asosiy organdir. Kengash tarkibiga 3 yil muddatga saylanadigan 54 ta davlat kiradi. O'zbekiston esa o'z tarixida ilk bor 2025-2027 yillarga mo'ljallangan kengash a'zoligiga saylanib, barcha raqobatdosh davlatlar orasida eng ko'p 190 tadan 185 ta ovoz to'plashga erishdi. Ekspertlarning fikriga ko'ra, saylov natijalari BMTga a'zo davlatlar tomonidan O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar, xususan, mamlakatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasida erishilayotgan yutuqlar e'tirof etilganidan dalolatdir. Kengash raisi Paulo Narvaez saylov yakunlari bo'yicha O'zbekistonni bunday ajoyib natija bilan samimiy tabriklar ekan, quyidagilarni bildirdi. As president of ECOSOC, I am pleased to congratulate Uzbekistan. Kengash prezidenti sifatida O'zbekistonni birinchi marotaba ECOSOC'ga a'zo bo'lgani bilan chin qalbimdan qutlayman. Ishonchim komil, O'zbekiston tashkilotga o'zining beqiyos hissasini qo'shadi va tizim organlari bilan ishini samaraliroq bo'lishini ta'minlaydi. A'zo mamlakatlarning bariga kelgusida muvaffaqiyat tilab qolaman. All the elected member states wish them much success in their future endeavors. Qayd etish kerakki, Birlashgan Millatlar tashkilotining iqtisodiy va ijtimoiy kengashiga saylanish O'zbekistonga global iqtisodiy ijtimoiy farovonlikni oshirishga qaratilgan qarorlar qabul hamda xalqaro jarayonlarda faol ishtirok etish uchun yangi imkoniyatlar ochadi. Shuningdek, mamlakatga iqtisodiy farovonlik, ijtimoiy himoya, sifatli tibbiy xizmatlar ko'rsatish, ta'lim, gender tengligi, atrof muhit va samarali boshqaruv kabi muhim sohalarda muvaffaqiyatli xalqaro tajribani jalb qilishga yordam beradi.